Assalomu alaykum. Qadrli Instagram va YouTube obunachilari, mana bizda 85 santimetrli 10 tadan 20 ta romka tushirgan yashiklarimiz yetib keldi. Hozir tushirilyapti mana 5-6 kishi bo'lib. Bu yashiklarimizda hamma joyi uchlik taxtadan bo'lgan. Qopqoqlari ikkilik, tepasi uchlik taxtani ikkiga bo'lingani. Ko'ryapsizlar, sifatli qilib, chiroyli qilib bitkazib qo'yilgan. Tunikalar rangli qilingan, 0,3lik tunika, qalindan bo'lgan. Tagida folgasi, troslari joyida hammasini. Yonida troslari bor. Kimga shunaqa tez va sifatli, ishonchli yashiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Telefon raqamimiz 91lik 056 04 21. 100 ta yashigimiz turishyapti mana. Narigi mashinadagilar 24 ta romkalik. Ichini ko'rishlar mumkin. Qopqoqlari ikkilik, demotlar qo'yilgan. 3 romkaga cho'ntak ochib qo'yilgan hammasiga. Panerlari qattiq tunukadan bo'lgan. Romka tushadigan joyi 5,5 santimetr. Qopqoqlari 8,5 santimetr bo'lgan. Ko'rpacha bemalol turadi, ko'rpacha karmoshka turadi bemalol. Romka tushadigan joylarni e'tibor bilan ko'rishlar mumkin. Agar yeb qo'ymaydigan panirdan bo'lgan, xudo xohlasa, uyaltirmaydi yashiklarimiz, tunukalari qalin. Bitta bitta. Litoglari 8 santimetr, 9 santimetrdan bo'lgan. Mana bulari teshiklari 25lik sverloda teshilgan. Oshiq-moshiqlar joyida. Qaytaraman, manzilimiz Farg'ona viloyat Bog'dod tumani. Telefon raqamimiz 91lik 056 04 21. Tez va sifatli yashiklar, ishonchli yashiklar.